Bugun qanaqa she'r eshitamiz? Musofirlar haqida ayting. Yurt ishqida sog'inch tig'i dilga botar. Azobidan goh ko'z yummay tongi otar. Vatanidan olislarda men darbadar. Ko'zlarini yoshlab yurgan musofirman. Topgan pulin va yo'qotgan kunin sanab, ibodatin qazo qilgan dunyo sabab, tog'lardan-da og'ir gunohlarni saflab, yelkasiga tashlab yurgan musofirman. Tirikchilik deya turib tong azonda, tinim bilmas saratonu qahratonda, charchab kelar goh shonda yo xuftonda, mehnat qilib ishlab yurgan musofirman. Bu shaharda zerikarli turmush tarzi, birov mamnun yashar, birov ko'p norozi, tilga chiqmas ichidagi dil ovozi, tillarini tishlab yurgan musofirman. Bir kunda ming sinovlarga keladi duch, sabrning ham sabri sinar topolmay kuch, isyon etib g'alayonlar qilsa sog'inch, sog'inchlarni toshlab yurgan musofirman. O'tgan emas yelday yelib uchqur yillar, kunlari bor har soati yil tuyular, oshib tog'u o'rmonlardan bosib yo'llar, yo'lovchidek yashab yurgan musofirman. Borliq o'xshar tor ijaraxonasiga, g'am berkitgan ko'zlarining panasiga, o'y bo'lmay deb yolg'izgina onasiga, o'z ko'nglini xushlab yurgan musofirman. Savol berar o'z o'ziga har dam har on, barham topar darbadarlik o'zi qachon. Bilgin bari tugar bo'lsang chin musulmon, shu javobni peshlab yurgan musofirman. Ko'zlarini yoshlab yurgan musofirman. Mehnat qilib ishlab yurgan musofirman. Tillarini tishlab yurgan musofirman. Yo'lovchidek yashab yurgan musofirman.